Salom qadrli obunachilar va men sizlar bilan yana Yusupov Play. Bugun bo'yni baland yoki kichkina qilish toverini o'ynaymiz. O'sira qaranglar. Buni suramiz. Possible usti. Ha, kichkinacha bo'ldim men. Kirdilaringmi? Bu yerda yashirin yo'l. Har doimgidek krisalik qilamiz. Krisalik qilamiz. Meydakini bo'lamiz. Qandaydir yo'l bor ekan, troll qilmaslik uchun shuning uchun shunday yo'l qilib qo'ygan. O'taveramiz va o'yinning nomini kommentariyada yozib qoldiraman. Nimaga men zinaga shunday qaranglarda bina mana bunday zinalar bo'ladi-ku, o'shanga kelganda bekatdaryapman. Chunki kichkinacha bo'lib u yerda o'tib bo'lmaydi-da. Kichkina bo'lsa o'tsa bo'lar kerak. Yo'q, birasada. Katta bo'lib o'tmasa bo'lmaydi. Uni sori bola, sori kiyimli bola. Parkurlarda men o'zimni yaxshi o'taman deb o'ylayman men. O'zimcha endi. Boshqalarning fikricha balki yomon o'tarman. Endi nima bo'lsa ham. Qani, let's go. Hozircha yaxshi ketyapman. Bu toverlarni siz ham o'tib ko'rishingiz kerak. Hech narsa ko'rinmayapti. Ha, shu. Ona bo'lib qoldi. Shabacha chiqib qoldim. Siz yanada qiziqarli mana shunday obbilarni ko'rmoqchi bo'lsangiz menga obuna bo'lib qo'ying. Kim bo'lsa. Unga bu faqat maydacha bo'lib o'tiladigan tover ekanda, mana bunday kattalashsa zinadan baba ehtiyotkor bo'lib kattaroq o'tish kerak. Ha, qancha qo'yibdi ekan? Mayda bo'lib olamiz. Tover maydalar uchar ekanda. Men o'tilmay qoldim mana endi. Ya, bilib. Ashunday chiqilmay qolib qo'y. Kattaga bo'lish kerak faqat shunday zinaga kelganda. Qolgan joyi maydalar uchun ekan. Xo'p, men bu yerda 0.5 manman, 0.1 manman bo'yim. Tezroq yesak bo'lmaymi? Ya o'zingga. Asta yurar ekanda bu ham. Qaranglar, bunday judalar asta-ku. Obuna va like bosishni unutmanglar. Endi nima qayerga boraman? Ha, mana o'zi yo'lak bor ekan. Ha, katta bu nima bu? Past kichkina bo'lib qolaverasan. O'z-o'zidan men bosmayapman, lekin o'z-o'zidan bo'lib qolyapti. Tushunmadim-da shunisiga nimaga o'z-o'zidan bo'lib qoladi. Ya, Soriga ham kiyollikka bitta ham tegmasa kerak. Tegsa o'lib, yo. Yo, yo, shu bir xil toylarda shunday qizil narsalar o'ldiruvchi bo'ladi-da. Butunlay o'ldiraveradi, boshida tug'ilasan deydi. Boshqa o'tasan deydi-da shular. Bu esa o'zi oqi shunday jon ketqazadigan bo'lishi kerak, lekin qizili shunday jon ketqazadigan. Demak, bunda oq yo'q ekan-da. Bu yo'lak oxiri yo'q deb o'ylay boshlagandim. Katta bo'lamiz. Tezroq kelsa-da, oz qolibdi-ku o'zi ikkita rang. Kichkina bo'lamiz. Kichkina bu. Uni bunday qo'yib olish kerak. Endi ketgan bular. Cheksiz yo'lakma qaranglar, chetda o'ng tomonda hali tepaga chiqqancha bor ekan, tepaga chiqib, hozir men oq rangda ekanman. Ko'rinib tur ekan-da o'zi qanday rangligi. Ko'rinib tur ekan, shu endi e'tibor berishim. Kimdirlar ko'rgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysin, avval ko'rdik biz sizdan deb. Men hozir ko'ryapman lekin. Hamma Robux'ni mana shu skinga ishlatganman. Boshqa Robux qolmagan. Men shuning uchun o'yinlarda donat qilmayman. Qani ketdi yana. Borsa kelmas yo'lga. Suyuq rangga chiqibman, lekin mana yo'laklar hali ham oq. Men oqqa tushdim. Katta bo'lamiz. Bunday qilamiz. Hopalay, hopalay, hopalay. Yo'lak bor ekan. Valoga sakrab mana sakrab o'tib ketaman deb o'ylabman. Yo'q bo'ladigan osh qizillar ham jonga tegdi-ku. Kichkina bo'lamiz. O'tamiz, sakraymiz, sakraymiz, kattaramiz, qamiz, kichrayamiz, o'tamiz, o'tamiz, o'tamiz. Teshikni ko'rib sakraymiz, ko'rmay qolganimizda pastga tushib ketaylik deymiz. Lekin tushib ketmaymiz. Qani qiyshiq yo'l. Qiyshiq yo'lda kattalar o'tadigan joyi ham bor. Katta bo'lamiz. Sakrab chiqamiz mana uchar narsaga. Nima bo'lsa ham sayamiz. Qani sakraymiz, sakraymiz. Go, go, go. Oz qoldi. Oz qoldi. Obuna bo'lishni unutmang. Chunki men shunaqa qiyin to'g'rilardan o'tyapman. Sizning like va obunangiz menga kuch bag'ishlaydi. Hali ham siz obuna bo'lmadingizmi? Tez bo'ling. Men ko'rib o'tiribman. Obuna bo'ling. Hop. Hop. Qanday bo'ling? Qo'tyapti ozgina. Xullas men yo. Xullas men keldim. Qani 1 2 3. To'g'risini aytsam qiyin bo'ldi. Nima edi bu? Topamiz qani? Yo'q, mana 4751 marta towerdan o'tibdi ekan. Ya'ni nimaga 20 ta o'tgandan keyin mana shu bilan uchib-uchib yoki 10 marta o'tganda uchib-uchib borib kelib, uchib borib kelib, uchib borib kelib o'shani qilib o'rganda 4000 nechtadir qilib tashlagan. Deb ta'sir oldim. Men bir o'zim yutibman qaranglar. 0 0 0 0 0 0. Bitta men bittagina olganman. Ta'sir bitta chiqib ketdimi yo'q bo'lib qoldimi? Admin ne anasi ham bosh paneli ham bor ekan, lekin bu Robuxga-da. Mana uni kleyni bosamiz. 159 Robuxga olasan deyapti. Sinmaydikkina baxtga baxt. Lazergan ishlamayapti-ku. Bitta odam bo'lsa o'sha ishladi. Ko'rdilaringmi? Yo'q. Ishlaykan. Bu yerlarda nima bor ekan? Ey. Ey. Qana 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 qana. Opalay deydi-ku. O, yashil sizlar bitta uraman o'ldirib qo'yaman hammangni. Hech yerda yig'ilgansan ukam. Maniga grovga joyim bo'lsa, anavi sirli joyga kirish kerak. Men obuna bo'lib o'tiraman. Men allaqachon o'zim mehnatim bilan chiqdim. Like va obuna bo'lishni unutmang. Hammaga xayr.